Mana qiy-chuv dadamni kelishiga tayyorgarlik. Mana o'zimizni qizlar. Qizlar qalaysizlar? Qozon boshida Bisolapa. Nima ovqat qilyapsiz? Qozonqon. Ichini ko'rsam, ichini ko'rsam. Mana. Ketdik dasturxonga. Assalomu alaykum. Xudoga shukr, kim olishdi mana. Ramazon aytib keldik eshigingizga. Qo'zg'alib o'g'il bersin beshigingizga. Karmonda kul, karmonda pul. Chiqarib oling, Tayyorgarlik ko'rib sizni kutib olish uchun. Sizlar o'ylab o'tirdim. Bolalarim hammasi har xil mamlakatda. Mana bu bolalar. Boringlar. Keringlar qarab, necha chiroyli dasturxon. Bunaqa ishchilar qayerda topasizlar? Menga aql inoqchiligimiz abadiy bo'lsin. Tinchlik bo'lsin, urush bo'lmasin ekan. Tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik gap bo'ladi. Xush kelibsiz. Bundan keyin kutib olaman. Boya to'g'risida, boya Ra'no bizni kutib oldi. Har doim Hasan, Husan, Nigora, Kamola, kuyov endi-da. Ko'pchilik bu deydi-da, Ra'noni o'zi. Mana kelsak shunaqangi syurpriz bizga. Ma'qul. Nega yaxshi syurpriz yoqdi? Voy, asal qizlarim, menga yoqib qoldi bu. Har shanbaga ikki kenglar. Nima bu? Qozon tovoq. Voy. Chiroq. Bahodirjon qalay? Ana qizlarsiz olib kelavering, ovqat pishiraversin biz yeyveramiz. Mana bu shikolatlar hammasini ochinglar mana bitta hamma mana. Ramazon aytganimizgami? Endi bular bilib oldi. Doim safardan kezib kelyapti.